بسم الله الرحمن الرحيم. هذا بو مذكر نسبة، هذه بو مؤنث نسبة. مذكر مرسكيروت، مؤنث جنسكيروت. مذكر إركيكلر نسبة إشلتلد، مؤنث أيولر نسبة إشلتلد. هذا دراجة توغرم خطام شنو بزجة توغل بير ديبتلر. صحح الجمل الآتية، قيدي كيلجن جابلرن توغل ديبتلر. هذا دراجة توغرم yo'q, xato. Nimaga xato? Mana hazihin darrojatun to'ri. Darrojatun da oxirida mana bunday t kelgani uchun hazihin ishlatamiz. Haza sallajatun, bu muzlatgich. Mana bu yerga to'g'risini yozib qo'yamiz. Bu yerda mana xato debdilar. Hazihi sallajatun, hazihini qo'yamiz. Bu bo'ladi, hazihi bo'ladi. Hazihi famun, bu og'iz. Famunga bu xato. Hazani ishlatamiz. Haza famun, bu og'iz. Haza aminatu, bu amina. Bu yerda ham xato. Amina qiz bolaning ismi, ayol kishining ismi. Demak, hazihi aminatu, bu amina. Ani cho'zamiz aminatu qilib. Hazihi aminatu, bu amina. Yoniga o'zbekcha tarjimasini yozib qo'yamiz. Hazihi bilalun, bu bilol. To'g'rimi? Yo'q, xato. Bilal bu, bilol bu o'g'il bolaning ismi. Demak, haza bilalun qilamiz. Buni qilib. Bu yerga tarjimasi. Haza sayyaratul mudiri, bu mudirning mashinasi. Sayyaratu bu yerda muannas, haza noto'g'ri. Hazihi ishlatamiz. Hazihi sayyaratul mudiri, bu mudirning mashinasi. Haza darrajatu ammarin, bu ammorning velosiped. Hazani ishlatmaymiz, xato. Hazihi ishlatamiz. Hazihi darrajatu ammarin, bu ammorning velosiped. Darrojatu velosiped, sayyaratu mashina, famun og'iz, sallajatun bu muzlatgich, darrojatun bu velosipeda. Bu lug'atlarni yana ham qaytarib pishirib olamiz. Bugungi darsimiz shundan iborat.